Inshaalloh shu darajada boy bo'ling, jigar. Instagramda, Telegramlarda kasal bolachalarni, insonlarni ko'rib qolganingizda, qancha kerak ekan? 30 ming dollarmi? Ketdik, o'zim Hindistoniga ham, boshqasiga ham olib borib kelaman deb oyiga 50 talab, 100 talab bolani davolating. Avvalo hech kim kasal bo'lmasin. Janob, boy, 100 ta davolatingiz ko'p emasmi desa, o'chir ovozingni. Kerak bo'lsa 200 ta. Pulingizni miqdorini, tagini bilmaydigan darajada boy bo'ling, jigarim. Otangizni oldiga borib, "Otajon, bilaman, ko'nglingiz yosh, armon bo'lib qolgan, lekin mana sizga Ferrari'ni kaliti. Yuring, ikkalamiz shaharni bir martaga buzib, dorillatib kelaylik", deng. Onajongami? Onajon, tug'ruq azobi dunyoda ikkinchi o'rinda turar ekan. Tiriklar yonishdan keyin 72 ta suyak sinishi bilan bir xil ekan. Shuni yuzdan birini oqlamoqchiman siz uchun. Boshidan tillo soching. Mana, onajon, 30 kunlik 10 xonali mehmonxonaga ikkalamizga ketdikmi? Yuring, nevaralarni olib. Yo, mayli, baqir chaqir kerak emas. Xolajonni oling. Qanday bo'ladi, jigarim? Men sizga shu narsani tilayman. Pul topishda, pul masalasida besh qo'lni, besh barmoqni og'zingga tiqma deydi. Lekin niyat qilishda chek chegarasi yo'q. Tog'day so'ra, mushtday beraman deydi Allohim. Sizchi cheksizlikka, koinotga, samoga samoni qo'shsa qanaqa son kelib chiqadi? Shunaqa darajada so'rang. Alloh aytar ekan, qaniydi mendan so'rasa berardim. So'rang, kecha kunduz so'rang, beradi. Muso degan podshoh bo'lgan, bilasiz-a? Mali davlatini podshohi. 1324-yilda haj safari paytida Misrga, Qohiraga boradi, tagin ko'chalarga tillo, oltin sochadi. 10 yillar davomida savdogarlar zarar ko'rgan ekan, iqtisodiyot o'lgan ekan, inflyatsiya 10 yillar davomida ham tugamagan ekan. Shu darajada puli ko'p bo'lgan ekan. Hozirga chaqsa, oho, Ilon Masklarning puli uncha bo'lmagan ekan. Iloji bormi, логично, mantiqiy o'ylab qarasa iloji bormi? Orqa fondagi muzika qanaqa? Etlaringizni jumishga keltiryaptimi? Tasavvur qildingiz a? Eng ehson qiladigan boylardan bo'ling. Eng saxiy boylardan bo'ling. Zo'r mashina minib qolsangiz, pastingizga, oldin bosib o'tgan yo'lingizga qarab, bunday kibrlanadigan boy bo'lmang. "Assalomu alaykum, aka", deydigan boy bo'ling. Ko'nglingiz toza bo'lsin. Allohim, yo'q, jigarim, beradi. Yo'q. Bu yerda shak shubha yo'q. Allohning va'dasi bor. So'ra, beraman. Harakat qilib beraman. Menga ishon, beraman. Like bosib qo'ying. Kimda shunaqa boy bo'lishini xohlaysiz, o'shalarga yuborib qo'ying. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Men sizga ishonaman. Yo'q, ota-onangiz ishonadi sizga. Alloh beradi sizga.